Küçük biznes ve xüsusi tadbirkorlik iqtisodiyotning o'sish nuqtalaridan biri sanaladi. Muxbirimiz poytaxtimizning Yunusobod tumanida tadbirkorlik sohasini rivojlantirish orqali kambag'allikni qisqartirish va aholi bandligini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar xususida so'z yuritadi. Hayotga tatbiq etilayotgan islohotlardan natijasida bugun Yunusobod tumanida o'z biznesini yo'lga qo'yib, oilasi, mahalla, el-yurt farovonligiga munosib hissa qo'shayotgan tadbirkorlar safi tobora kengaymoqda. Albatta, raqamlar amalga oshirilgan ishlarni yaqqalroq namoyon qiladi. E'tibor bering, yil boshidan buyon Yunusobod tumanida tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash maqsadida 1183 ta yangi tadbirkorlik subyektlari ochilgan. Natijada tadbirkorlik subyektlari soni 13100 taga yetgan. Bu hududda infratuzilmaning yaxshilanishi, aholi bandligi va farovonligini ta'minlash imkonini bermoqda. Tumanda oilaviy tadbirkorlik dasturi asosida xizmat ko'rsatish sohasini rivojlantirish maqsadida 455 ta loyihaga 13.2 milliard so'm miqdorida imtiyozli kreditlar ajratilgan. Natijada 495 ta ish o'rinlari yaratildi. Shu boisdan tuman hokimligi tomonidan xizmat ko'rsatish va servis sohasini rivojlantirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Masalan, yaqinda zamonaviy mehmonxonaning foydalanishga topshirilganligi tumandagi 50 nafar xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash imkonini berdi. Men Yunusobod tumanida yashayman, Bodomzor ko'chasida. Meni shu hokimiyat yordamchilari tavsiya qildi. Erim kechi grupa invalid, yaqin bo'ldi menga borib kelishimga. Shu yerda meni qabul qilganlariga rahmat. Men bu yerda menejer bo'lib olishdi, lekin bu sohada ishlaganman. Juda ham sharoitlari qulay bizga. Tuman hokimi tashabbusi bilan hududda kambag'allikni kamaytirish, aholida tadbirkorlik ruhini uyg'otish dasturlari qabul qilingan. Hozirda ushbu dasturlar asosida 64 ta mahalla qoshida tadbirkorlik subyektlari, yoshlarga kasb-hunar o'rgatish maskanlari ochilmoqda. Natijada 4022 nafar ishsiz fuqarolar bandligi ta'minlandi. Masalan, Yangi Tarnov mahallasida yaqinda o'z faoliyatini boshlagan robototexnika o'quv maskani ham tuman yoshlarining ilmiy va ijodiy salohiyatini oshirish, ularning o'z intellektual bilimini namoyish qilish, iqtidori va ijtimoiy moslashuvi uchun zarur sharoitlar yaratish imkonini berdi. Biz hozir Palcharm degan dasturda o'qiyamiz. Uni ham har xil misollar ishlab, uni ham ancha-muncha narsalarni o'rganyapmiz. Men o'zimni katta bo'lganda hozirdan boshlab o'zimni ish yo'limni tanladim. O'zimni ish yo'lim logistikani hozirda tanlamoqchiman. Logistikada har xil dasturlash tushunishim uchun mana shu kursda o'qishim o'zim uchun kerak deb o'ylayman. Tumanda qabul qilingan dasturlarda asosiy e'tibor temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan yoshlar va xotin-qizlarning bandligini ta'minlash hamda haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb qilish qamrab olingan. Shu boisdan joriy yilning 8 oyida ishsizlikning kamayishi va kambag'allikning qisqarishi evaziga jinoyatchilikni jilovlashga erishildi. Xususan tumanda qayd etilgan jinoyatlar 2091 tadan 1604 taga yoki 23.3% ga kamayishga erishildi. Bunda o'g'irlik 38.7%, firibgarlik 36.2%, talonchilik 51.3% kamaydi. Xulosa o'rinda aytganda, Yunusobod tumanida amalga oshirilayotgan sa'y harakatlar aholi bandligini ta'minlash va iqtisodiyotni rivojlantirishga qaratilgan.